Hurmatli onajonlar, endi Nazokat 79 Sebzor filialida sizlar uchun zo'r yangiligimiz bor. Sizlar uchun Bübchen brendidan Big Box tayyorladim. Hozir sizlarga обзор qilib ko'rsatib beraman. Video oxirida narxlarini aytib o'taman. Mana bizani Big Boximiz. Bu набор kimlar uchun? Beshik to'y qilayotgan buvijonimizni va onajonlarimiz uchun, yaqin dugonasi va opa singlisi bor ayollarimiz uchun. Boksimizda shampun, гель для душа, uch xil kremlari, yuz kremi, подгузник, pampersdan keyin suriladigan kremlari, sovuni, eng kerakligi massaj uchun yog'lari, присыпка lari bor. Boksimizda faqat Bübchen набор emas, kompot набор laridan ham qo'shganmiz. Бутылка, соска набор, qoshiq набор lari, taroq набор lari. Boksimizni narxi 1,5 million so'm, lekin birinchi 10 ta xaridori uchun 1 million 400. Bo'ldimi? Charchadim. Olgan odam ham boru, mazza qilib kamida 2-3 yil ishlatadi buni.